Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Bugungi video darsimiz qanday qilib internet tarmoqlari, ya'ni 3G, 2G, 4G antennalarini faqat 4G, faqat 2G, faqat 3G qilishni o'rgataman. Xo'p, buning uchun biz nastroykaga kiramiz. Xo'p, hozir bu yerdan about phone, ya'ni telefon ma'lumotlari, telefon haqida ma'lumotlarga kiramiz. Bu yerdan internal storage ga kirishimiz kerak. O'zbekchada bu xotira deyiladi, rus tilida pamyat deyiladi. Shu pamyatni internet storage 3-4 marta bossangiz, mana bu oynaga kirish kerak. Xo'p, bu oynada telefon informatsiyalari ko'rsatadi sizga. Ya'ni mana bu testing, mana bu bizga ko'rsatib turibdi. Xo'p, sizlarga hozir bu birinchi bo'lim. Bu birinchi ikkita sim kartangiz bo'lsa, mana masalan menda ikkita sim karta bor. Shuning uchun phone information 1, phone information 2 deb chiqaryapti. Ya'ni birinchi sim karta 1 da, ikkinchi sim karta 2 da. Xo'p, siz qaysi sim kartadan internetdan foydalanayotgan bo'lsangiz, o'sha sim kartani o'zgartirishingiz mumkin. Masalan, birinchi sim kartani tanlaymizda, ko'rsangiz bu yerda o'sha birinchi sim kartangiz haqida barcha ma'lumotlar bu yerda. Shuni aytib o'tish kerakki, agar tushunmagan joylaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsangiz, javob berishga harakat qilaman. Bu yerda mana bu joyda set preferred network type bor. Buni bossangiz, network turlari, ya'ni tarmoq turlarini sizga chiqarib beradi. Hozir menda GSM onli turibdi, ya'ni 2G. Bu batareya tejash uchun qo'yganman. Bu nimaga kerak? Batareyani ekonom qilish uchun 4G, 3G yo'q zonalarda shuni qo'yib olsangiz, batareyani tejashga ancha yordam beradi. Xo'p, VSDMA only ni bossak, bu yerda faqat 3G network degani bu. Bu ikkinchi videoyim bo'lganligi uchun ozgina hayajonlanyapman, to'g'ri tushunasizlar. Xo'p, demak, faqat 4G rejimda qilmoqchi bo'lsak, only LTE only ni yoqib qo'yishimiz mumkin. Faqat shuni aytib o'tish kerak. Shuni aytib o'tmoqchimanki, faqat 4G rejimi, masalan, sizda odatda bizda operatorlar tomonidan 4G uchun bonuslar beriladi. Bu bonuslar faqat 4G tarmog'i uchun kiritiladi. Shunaqa paytlarda faqat 4G rejimini yoqib ishlatishingiz mumkin. Izoh qoldirishim kerak. Faqat 4G rejimida telefon qilib bo'lmaydi. Faqat internet ishlatadi. Bonuslarni ishlatib bo'lganingizdan keyin LTE VGDSMA only mana bu rejimda tanlab qo'yishingiz kerak yoki bunisini. Shuni tanlasangiz faqat 4G rejimga, faqat 4G, 3G avtomatik rejimga o'tadi. Bu rejimda bo'lsa faqat 4G, faqat internet ishlatishingiz mumkin. Telefon qo'ng'iroq qilib bo'lmaydi. Shu joyiga e'tibor berasizlar. Xo'p. Mana bu 3G, yana bir bor aytib o'taman. Bunisi 2G. Hozir menda 2G qolgani yaxshi. Bu esa ikkinchi sim karta informatsiyalari. Mana ikkinchi sim kartam 4G, 3G, 2G deb turibdi, ya'ni avtomatik rejimda turibdi. Qaysi antenna bunaqa tarmoqlari, antennani qanday tushuntirsam ekan? Antennani tarmoqlari kuchli bo'lsa, shunga qarab turib avtomatik rejimda o'zgarib boraveradi. Xo'p, demak videomizni yakunlaymiz. Bugungi videomiz shu haqida edi. Qandaydir tushunarsiz savollar bo'lsa, tushunmovchiliklar bo'lsa, bemalol lichkaga yoki Telegram kanalimizga a'zo bo'lib, o'sha yerdan bemalol bot orqalimi, user orqali bemalol menga yozishlaring mumkin. Bu esa bizning kanalimiz hozircha yangi, endi bitta video qo'yganmiz.
kanal yaqinda ochildi. Hop, Telegram kanalimizni ham ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu yerda Telegram kanalimiz mana Texnologiy TV, ya'ni TexnoTube o'zbekcha darslar, video darslar qo'yib boradigan kanal. Kanalimizga a'zo bo'linglar, kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiringlar. Keyingi videolar nima haqida bo'lishligini sizlardan taklif kutib qolaman. Hammaga rahmat. Ko'rishguncha sog' bo'linglar.